Murat sen çizersin. Öyle. O Eliz'i. O Eliz'di kimle bu? Oyum, dedem, sinirim, ülkem. Uyca o genizdi. O izlen hop gelip bir yaşıyorsunuz mu? Да. Алис, мы бурки ощущаешь? Да. Кто не хочет? В этом детском доме нет такого человека или девушка, который не хочет. Качанда бери михрубан люди тарбиялы нас? 9 яшимда. Сабабы нема? Отам туғилганимда кеткенлар, башка шахарга уланып башка ойлалары бар. Онам инвалидлик, кинчи гурух, уйлары ё. А у вас папа есть? Да, он сейчас в России. А мама? Мама дома. O'qituvchi bo'lib, uy-joyli bo'lganingizda oyizlarni uyingizga olib kelasizmi, birga yashaysizmi? Ha, oyimni oldimga olib kelaman, o'zim ularga qarayman. Ular bilan yashagim keladi. Onam baribir yaxshi ko'raman. Tarbiya poydevorining mustahkam bo'lishida oila, ota-ona asosiy vazifani bajaradi. Lekin hayot bir tekisda davom etmaydi. Uning o'ziga yarasha pastu balandlari, to'fonlari serob. Mashaqqatli damlardagina odamning insoniylik xislatlari sinaladi. Shunday ham bo'ladiki, ba'zida yorug' dunyo yuzini ko'rgan begunoh bolajonlar jismoniy kamchilik bilan tug'iladi. Ba'zida esa voyaga yetmasdan turib, ota-onalaridan boquvchilardan ayrilib qoladilar. Ana shunday holatda barcha mas'uliyat mutasaddi tashkilotlarning bo'yniga o'tadi. Nogiron yoki bo'lmasa yetim qolgan bolalarning voyaga yetishi, ta'lim olishi, munosib tarbiyalanishi va albatta hayotda o'z o'rnini topishini ta'minlash davlatimiz tomonidan kafolatlangan. Xalqaro huquq normalari doirasida olinadigan bo'lsa, 59-yilda bola huquqlari deklaratsiyasi qabul qilingan. Bu Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan 89-yilda esa bola huquqlari konvensiyasi qabul qilingan. O'zbekiston 91-yilda mustaqillikka erishgan bo'lsa, 92-yilda birinchilar qatorida xalqaro hujjat sifatida bola huquqlari konvensiyasini ratifikatsiya qilgan. 193 ta davlat orasida O'zbekiston birinchilar qatorida ratifikatsiya qildi. Endi undan keyin 2008-yilda O'zbekiston o'zini milliy qonunchiligini yaratdi, ya'ni bola huquqlarining kafolatlari to'g'risida 2008-yilda qonun qabul qilindi. Bu ham bolalarning huquqlarini himoya qilishga qaysidir ma'noda bir asosiy qonun sifatida hisoblanadi. Albatta, asosiy qonunimiz bo'lgan konstitutsiyada ham belgilab qo'yilgan, o'sha oila bobida alohida belgilab qo'yilgan 4 ta modda bor. U yerdan faqat bolalar, umuman ota-ona, farzandlarning huquq va majburiyatlari haqida alohida ko'rsatiladi. Oila kodeksida o'ziga xos alohida belgilangan. Oila kodeksida, demak, bolalar haqida gapirilganda aytiladi. Bolalarning huquqlariga nimalar kiradi degan savolga birinchi navbatda bola dunyoga keldimi, uning birinchi huquqi oilada yashash va tarbiyalanish huquqi hisoblanadi. Mustaqil davlatimiz tomonidan bola huquqlari, ta'limi va tarbiyasiga oid ko'plab qonun va qonunosti hujjatlar qabul qilingan. Islohotlar amalga oshirilib kelinmoqda. Respublika bolalar ijtimoiy moslashuv markaziga borib, sog'lig'ida muayyan jismoniy yoki ruhiy kasalliklari bor. Shu bilan birga oila qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar salomatligi, taqdiri bilan qiziqdik. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Salomat bo'ling. Sizlarni ijtimoiy markazingiz haqida eshitgandim. Sizlarning faoliyatingiz, bola huquqlari sizlarda qanchalik himoya qilinmoqda, shu bilan tanishish uchun kelgandim. Xush kelibsiz. Avvalambor, bizning Respublika bolalar ijtimoiy moslashuv markazi bolajonlarimizning huquqlarini himoyalash, ularni hayotga yo'llash masalalaridan shug'ullanadi. Bizning markaz Vazirlar Mahkamasining qarori bilan 2004-yilda barpo etilgan bo'lsa, har yillar davomida bu yerdagi bizani himoyaga muhtoj bo'lgan bolajonlarimizni muammolarini o'rganishga, ularning muammolarini hal qilishga qaratilgan turli yo'nalishdagi ishlarimiz olib boriladi. Markazimizning muhim bir yo'nalishlaridan biri bu psixojismoniy imkoniyati cheklangan bolalarimizni ham ruhiy jihatdan ham jismoniy rivojlanishini ta'minlashga qaratilgan mashg'ulotlar ham olib boriladi. Hozir men sizni aynan mana shu mashg'ulotlar olib borilayotgan joyga olib kirib, sizni o'zingiz tanishtiraman. Respublika bolalar ijtimoiy moslashuv markazi hamda ular uni Samarqand shahridagi va Qarshi shahridagi filiallarida bugungi kunda 2007-yildan agar boshlab hisoblaydigan bo'lsak, 10 mingdan ortiq psixojismoniy imkoniyati cheklangan bolalarga majmuaviy xizmatlar ko'rsatildi va bu bolalar bugungi kunda umum ta'lim muassasalariga integratsiya qilindi. Har bir bola bilan olib borilayotgan mashg'ulotlarni eng debochasi bu ilk bolalik davridan boshlanadi. Ota-onalarimiz bolani aynan 4-5 yosh bo'lganda rivojlantirish bilan shug'ullanaman deb o'ylaydigan ba'zi bir ota-onalar bor. Mana shu yerda ta'kidlash joizki, nafaqat
bog'cha yosh davrida, balkim bola tug'ilgan davridan boshlab, ya'ni ilk bolalik davrlarida psixologik rivojlanishni, pedagogik rivojlanishni ta'minlashga qaratilgan mashg'ulotlarga e'tibor qaratish kerak. Axborot konsultatsiya xizmati bizning muhim bir yo'nalishlardan biri, ilk bolalik xizmati. Hozir bu yerga sizni olib kiraman, o'zingiz bolalar bilan olib boriladigan mashg'ulotlarni ko'ramiz. Bu xona ilk bor yoshligi xona hisoblanadi. Bitta ota-onalar bilan guruhaviy mashg'ulot o'tkazamiz. Bu bo'lgan bolalarning muammosi chaqishda, yutilishda, gapirishda, qo'l motorikasida bo'lgani uchun ota-onaga tushuntiriladi. Ota-ona o'sha mashg'ulotlarni uyda ham qilishadi. Buni o'rgatamiz. Qanaqa o'ynashi, qanaqa o'yinchoqlarni olishi, bolani qanaqa ovqatlantirishi, o'shalar hammasi bolani rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Ilk bolalik davrida bolalik o'rganish kerak bo'lgan ko'nikmalar o'rgatiladi. Bizning vazifamiz tushuntirish, ota-onaga bola bilan ishlash kerak. Bunaqa bolani tashlab qo'ymaydi. Bola bilan ishlasagina natijaga yetkazib bo'ladi. Bizlar bu yerda kelganimizda harakat kamroq edi, gapirmasdi, ovqat yeyishni bilmasdi. Atrofni hutga anaqasi yo'q edi. Qishi, qarashi yo'q edi. Bugun kelganimizdan qancha yaxshi. Ovqatlarni o'zi yeb bo'ladi, tili chiqib, aza oyi deb gapirishni boshladi. Ancha yaxshi, xudoga shukr. Ko'pchilik ota-ona o'yinki bola gapirmayaptimi? Yurmayaptimi? O'yinchoqlar berishmaydi. O'yinchoqlarni bilmaydi bola. Mashqga kelib, o'yinchoqga qiziqishini, o'yinchoq bilan qanaqa ish o'ynashishi, o'sha ijtimoiy hayotda kerakli narsalarni mashqda o'rganib, tayyorlab, o'sha o'rta ma'lum bog'chalarga deymiz. Bog'chalarga biz tayyorlab beramiz bolalarni. Tinga mana bularni bo'ladigan davra o'sha bog'cha, eng maktab xudo xolasi. Bu yerdagi mashg'ulotlarning bir yana bir umumiy xususiyati majmualiyligi shundaki, qum terapiya xonasida qo'l teri tuyish sezgisini, mayda motorikasini, yirik motorikasini, yorqin rangdagi ro'zg'orimizdagi loviyalardan oqni ajratish, qizilni ajratish, grechkalarimizdan aynan qirrador tomonlari bilan bizni fiziologik, ya'ni sezuvchanlik xususiyatlarimizdan oshirishga qaratilgan mashg'ulotlar bo'lsa, musiqa terapiya xonasida nutqni fiziologik asoslari rivojlanayotgan bir paytda artikulyatsion mashqlar bilan birgalikda nutq talaffuzi ham faollashtiriladi. Baribir ruhiy rivojlanishda orqada qolgan bolalar bilan shug'ullanayotgan ota-onalarimiz ham ancha ruhiy tang holatda qolishadi. Depressiya holatida, stress holatlarini yengishda ham mana shu qum loviyalarni qo'limizdagi kaftlarini, ust qismlarini massaj qilishimiz oqibatida ota-onalar ham ruhiy jihatdan hordiq olishga, o'zlariga bir relaksatsion ta'sirga ega bo'lishadi va shundan dam olib ham ketishadi. Har bir ota-ona farzandining kichik bir yutug'idan ham olamlarcha quvonadi. Bu bolajonlarning ijtimoiy hayotga moslashish uchun bo'lgan bir qadami ularning ota-onalariga cheksiz baxt hissini beradi. Bolasi bilan tinmay shug'ullanayotgan, ular bilan shu qiyinchiliklarni birgalikda boshdan kechirayotgan ota-onaga ruhiy jihatdan juda og'ir. Bu yerda intensiv olib borilayotgan mashg'ulotlar bir oy davom etadi va mana shu mashg'ulotlar yakunida mutaxassislarimiz ota-onalarga uyga vazifalar beradi. Psixolog o'zini maqsaddagi, logoped defektologimiz o'zini maqsaddagi mashg'ulotlarni davom ettirish bo'yicha tavsiya berishadi. Maqsad nima? Maqsad toki ota-onalar bu yerda bolaning aqliy sohasida, jismoniy sohasida sodir bo'lgan o'zgarishlarni uyda ham mustahkam qo'llab-quvvatlashsin. Mamlakatimizning bosh siyosatidan biri yoshlar o'rtasida reproduktiv salomatlikni amalga oshirish. Demak, bo'lajak ona, bo'lajak otalarning birinchi navbatda salomatligi, chunki u ertaga sog'lom farzandni dunyoga keltirish kerak. Sabab bitta oilada tasavvur qiling, ko'z oldingizga keltiring, bir kun agar bitta bolani isitmasi chiqsa yoki bir muammo bo'lsa, demak o'sha oilada tinchlik yo'q, chunki onani ham ko'ngli joyida emas, otani ham. Na ishida, na uyda, na yeyish ichida halovat bo'ladi. Shuning nazar davlat siyosati shu, shunga qarab yuritiladi. Albatta, bu yerda aholining huquqiy ongi, huquqiy madaniyati, o'sha salomatlikka yoki meditsina yoki tibbiyotdan foydalanishga oid o'sha huquqiy madaniyatiga ham bog'liq. Lekin baxtga qarshi ba'zi oilalarda masalan o'sha turli sabablarga ko'ra nogiron farzandlar ham tug'iladi. Lekin bu ham albatta ota-onadan juda katta bir nima deydi, sabr toqatni talab qiladi. Demak, o'z vaqtida o'sha ko'rikdan o'tkazish, meditsina ko'rigi deymiz yoki o'sha sabr toqat bilan o'shani nima deydi, turli muolajalarni olib borish,
qahramonlik ko'rsatgan desa bo'ladi bu ota-onalarni, agar haqiqatan ham shunaqa holatdan farzandini chiqara olsa. Farzand ta'limi va tarbiyasi eng mashaqqatli va uzoq davom etadigan jarayondir. Bunda oilaning, ota-onaning o'rni beqiyos. Har bir farzand uchun o'z ota-onasi ilk ustozi bo'lib, ularning mehr-muhabbati shaxsiy namunasi orqali dunyoga nazar soladi. Bolaning ham ma'nan, ham jismonan kamol topishida ota-onadan sabr-toqat, mas'uliyat kabi xislatlar talab etiladi. Ota-onalar albatta uyda, mana shu hozir ko'rib turganimiz barcha mashg'ulotlarni uyda olib borishi kerak. Mana shu holatdagina bolani diqqati, idroki, tafakkurni rivojlantirish hisobiga ertaga o'zi mustaqil o'z ehtiyojini qondira oladigan, bemalol jamiyatga qo'shila oladigan bola bo'lib qoladi. Demak, samarali natijaga erishish uchun sizlarda uzluksiz davom etish kerak bo'ladi. Albatta, bu mashg'ulotlar bir oy shotda o'tdi, bo'ldi, ketdim bilan to'xtab qolish kerak emas. Ota-onalar albatta uyda davom ettirish kerak. Qachonki ota-onalar o'zi faol bo'lsa, bola uchun birinchi yordamchi ota-ona. Mutaxassis bu faqat yo'nalish beradi, faqat ko'rsatma beradi. Barcha e'tibor agar ota-ona o'zini biroz sabr-toqatini yengib, onsonmas bu bolalar bilan shug'ullanuvchi ota-onalarga ham, lekin aynan shu bolalik davrida faol shug'ullantiriladigan bo'lsa, ertangining ota-ona o'ziga ham bir yengillik bo'ladiki, bola o'zini eplay oladigan, bola o'zini ushab o'z-o'ziga xizmat ko'rsata oladigan darajaga kelgandan keyin, menimcha o'ylayman, ota-onaning asosiy maqsadiga erishgan ham bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bolalarini jannat rayhonlari deb ataganlar. Ularning jannat rayhonlari bo'lib yetishishlari esa o'g'il-qizlarimizning chiroyli xulqli, diyonatli, el-yurtiga sadoqatli, millatiga munosib etib tarbiyalashga bog'liqdir. Bu esa eng avvalo ota va onaning oldidagi eng asosiy vazifa. O'z umuman bolalar deganda bizning mamlakatimizda qonunchiligimizda 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmaganlar tushuniladi. 18 yoshga to'lgandan keyin har bir shaxs, demak, to'la muomala huquqiga ega shaxs deb ko'riladi. Uni biz masalan o'spirin, go'dak yoki turli terminlar bilan ishlatamiz. 14 yoshgacha bo'lgan paytda, demak, agar mabodo voyaga yetmagan shaxs ota-onada yoki ota-ona o'rnini bosuvchi shaxs qaramog'idan mahrum bo'ladigan bo'lsa, unga nisbatan vasiy tayinlanishi kerak bo'ladi. Vasiylik va homiylik organlari orqali 14 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan paytda, demak, unga homiy tayinlanish kerak bo'ladi. 18 yoshga to'lgan bola, demak, to'la muomala layoqatiga ega shaxs hisoblanadi. Ko'pincha bolalar huquqlarini himoyalash deganda ta'limga bo'lgan, sog'liqqa bo'lgan, rivojlanishga bo'lgan huquqlari nazarda tutiladi. Lekin ko'p holatlarda ota-onalar farzandini oilada yashashga bo'lgan, ota-ona mehrini, g'amxo'rligini olishga, ota-ona bolasini ta'minoti bilan shug'ullanishga bo'lgan huquqlari borligini ba'zan unutishadi. Ko'p holatlarda ota-ona aynan farzandini ta'minotini qilish, tarbiyasi bilan shug'ullanish bilan bog'liq mas'uliyatini anglamaganida yoki turli xil g'ayri-ijtimoiy xulqqa ega bo'lgan holatlarda ularning farzandlari ota-ona qaramog'isiz qolib ketishadi. Bunday holatlarda agarda ota-ona farzandini hayotiga, sog'lig'iga xavf soladigan muhitda qoldiradigan bo'lsa, tegishli davlat organlari tomonidan choralar ko'riladi. Afsus bilan tan olishimiz kerakki, otalik, onalik baxtiga erishgan insonlarning barchasi ham bo'ynidagi mas'uliyatni, burch va vazifani to'liq anglab yetmaydi. Qachondan beri mehribonlik uyida tarbiyalanasiz? 9 yoshimdan. Sababi nima? Otam tug'ilganimda ketganlar, boshqa shaharga ularni boshqa oilalari bor. Onam invalidlik, ikkinchi guruh uylari yo'q. Kim qo'lida ular? Ular o'zlari yashaydilar. Har kuni telefonda gaplashib turamiz. Iloji bo'lganda kelib turadilar oldimga. Agar men uyim bo'lganda, seni o'qishga bera olganimda, men olib ketardim seni. Shunaqa bo'lib qolgani uchun. Lekin unchalik bu to'g'risida gaplashmaymiz. Xalqaro miqyosda muhim bo'lgan bir talab bor. Sira kam ta'minlanganlik, iqtisodiy qiyinchiliklar bolani oiladan ajratilishiga sababchi bo'lishi kerak emas. Mehribonlik uylarida yaratilgan sharoitlarga e'tibor berib, men bolamni bu darajada boqolmayman, bu darajada ta'minlay olmayman, undan ko'ra davlat boqib bera qolsin degan fikrlar bilan farzandini mehribonlik uyiga joylashtirishadi. O'ylashmaydiki, bu mehribonlik uyidagi moddiy to'kis sharoit hech qachon oiladagi ona mehrini, ota-ona bag'rini o'rnini bosib bera olmaydi. Hatto urush yillaridan keyingi eng og'ir vaqtlarda ham bizani O'zbekistonda mehribonlik uylarida bolalarni qoldirmaslik uchun o'zbek xalqi o'sha yot begona, boshqa millatga mansub bolalarni ham
o'sha og'ir sharoitlarda ham uylariga olib ketib, farzandlikka olib, boqib tarbiyalashgan vaqti bo'lgan. Men o'ylayman, mana shunaqa mehribonlik uylarini bo'lishi, unda bolalarning soni yildan yilga ko'payishi bu achinarli holat. Bu bolajonlarning ko'pchiligini ota-onasi tirik, faqat ular otalik, onalik mas'uliyatidan qochib, o'z huzur-halovatlarini ustun qo'yib, bu dunyoda yashashni emas, balki kun o'tkazishni lozim topganlardandir. Yoshingiz nechida? 16. 16 yoshdasiz. Nima yaxshi ko'rasiz hammadan ko'p? Oyimmi? Oyisizmi? Oyisiz qanaqa qilib? Chiroylilar. Qanaqa chiroylilar? Bu men uchun boshqalar uchun bilmadim. Oyizlar hozir qayerdalar? Chet davlatida ishlaydi. Siz nimaga hozir mehribonlik uyidasiz? Я сам не знаю, что я делал. Почему? Не знаю. Качан нам бер бу жойдасыз? 2015 жылдан бер. Ойзам менен бирге жашаганбысыз? Ха. Качан? 2014. Унда нече жаш болгансыз? 11. 11 жаш болгансыз. Мектепке берген билесиз, мектепте окуйсуз, жакшы окуйсуз. Ха. Ойзаны акыркы мартта качан көрүдүңүз? Жакында. Качан кетерлесиз? Не знаю, по-моему, не сможу забрать. Кейн, малым вақт өтіп, ұшы, Түркия давлатыдан у айол чықарып арылгарлығы сабаплы кегенді боланы яна қайтып оген фарзантлікке. Яна ұшы, деме, малым вақт боланы тәрбиясы білан шоғылланды бола білан бірге яшады, лекен, деме, ұшы, бәлкім, еңгіл қайот көрген гәрлігі сабаплы ма боланы яна қайтып мехрбалы үйге топшырды. Мысалы, көтті бұгенізді, үйжой огенізді, ойызылан оп келіп бірге яшесіз ма? Да. Халис ма бірге яшеш? Да. Алды бірге яшеген пайтеледі яқшы ма ды? Да. Сіз халир ма дейсіз қардам ойызылан еңларды болышы? Кто не хочет? Все хотят. Да. Umr oqar daryo kabi, quvonchli, baxtga to'la damlar bir zumda o'tadi, ketadi. Lekin hayotning shunday daqiqalari ham mavjudki, har soniyasi yillarga, oylarga, asrlarga tengdek tuyuladi. Ayniqsa, yoshlikning sho'x shodon davri o'tib, keksalik bilan yuzlashganda har bir inson ortiga, yashab o'tgan umriga bir nazar tashlaydi. Har daqiqani sarhisob qiladi. Yo'qotganlardan, boy berganlardan afsus nadomat chekadi. Lekin odamzod qiziq, yonida yashayotgan, xato ustiga xato qilib, umrini behudaga sarflayotgan kimsalarning achchiq taqdiridan o'ziga to'g'ri xulosa chiqara bilmaydi. Hayotining ortga qaytmas, har daqiqasi qadrli damlarini behudaga sarflaydi. Afsuski, mehribonlik uyida tarbiyalanish davomida bir qaraganimizda bolalar ta'lim oladi, tarbiya olishadi. Lekin qanchalik ko'ngni o'ksik o'sishini, qanchalik oilasini sog'inib o'sishiga e'tibor qaratishmaydi. Shunaqa oilalar bor, masalan, oilasi butun, er-xotin, yana uydagi 2-3 farzandi bilan yashashyapti, lekin bitta farzandlari bitta mehribonlik uyida. Sababi nogiron tug'ilganligi. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 6-chi sinf tugatdim. Tugatdingizmi? Baholaringiz qanaqa? Yaxshi. 5-ga o'qiysizmi, 4-la ham bormi? 1-2-ta. 1-2-ta. Qaysi fanni yaxshi ko'rasiz? Ona tili. Katta bo'lganingizda kim bo'lmoqchisiz? O'ylamadim. Qal o'ylamadingizmi? Ko'proq kim bo'lish yoqadi sizga? Rasmchi. Rasmchi yaxshi ko'rasiz. Nimalar rasmni chizasiz? Odamlarni, tabiatni. Odamlardan ko'proq kimni rasm chizasiz? Oila. Lekin shu qizcha doim bizga savol beradi. Nima uchun oyim meni olib ketmaydi deb savol beradi. Bir kun men o'rgatdim o'zim shu qizchaga. Sen oying kelganlarda shu savolni oyingga bergin dedim. Oyisiga shu savolni beribdi qizcha. Nima uchun meni olib ketmaysiz? Desa, oyisi qizim meni yaxshi ko'rmaysanmi? Nima uchun menga bunaqa savollarni berasan? Deb farzandlarga shunqa javob beribdilar. Bolalarning o'zining erkinligi bor, demak, bolalarning o'ziga xos mantiqi bor. Ko'pchilik o'ylaydi, bola ko'p tushunmaydi, lekin bola o'zicha tushunadi. Lekin o'sha har bitta mana 7 yoshgacha bo'lgan paytda deydi, dunyoda olinishi mumkin ma'lumotlarning 70%ini bola oladi deydi. Ota-onalar shu narsani bera olyaptimi farzandlariga? Masalan, siz nimani orzu qilasiz? Men orzu qilaman, oyim olib ketish o'yga. Hali uyingizni ko'rmagansiz-da? Uyingizni qanaqa tasavvur qilasiz? Chiroyli. Bu bolajonlar
hayolotidami bu narsa, orzusida bo'lgani uchunmi doim uyga intilishgandi. Uyini uyiga ketishni xohlashadi, ota-onasi bilan bo'lishini xohlashadi. Mehribonlik uyida baribir ota-onasini sog'inish barobarida, demak, men ota-onamga kerak emas ekanman. Nimaga uyda akam bor, ukam bor, meni mehribonlik uyiga joylashtirib qo'yishdi. Demak, meni yaxshi ko'rishmaydi, men ularga kerak emasman degan alamzadalik kayfiyati shakllanishi shubhasiz. Mana shu alamzadalik kayfiyati bilan, armon kayfiyati bilan bolani oilasiga qaytishi albatta keyinchalik ota-ona va farzand o'rtasidagi ziddiyatlarni paydo bo'lishiga sababchi bo'lib qolishadi. Hayot asli sinovlardan iborat. Ba'zida sabrimiz, ba'zida esa aqlimiz, goho nafsimiz, qanoatimiz birma-bir sinovdan o'tadi. Qaysilarindir yengamiz, yana qaysilarigadir yengilamiz. Yengib o'tgan qiyinchiliklarimizdan faxrlansak, munosib o'ta olmagan sinovlarimizni unutishga harakat qilamiz. Ayrim holatlar uyat, ayrimlari esa jinoyat ekanligini juda yaxshi anglaymiz. Juda yaxshi anglagan holda ba'zida e'tiqodimiz, ba'zida qanoatimiz, ba'zida esa sabrimiz sustligi tufayli tuzatib bo'lmas xatoga yo'l qo'yamiz. Darhaqiqat bugungi kunda O'zbekistonda 19 ta mehribonlik uyi, 3 ta bolalar shaharchasi, 3 ta so'z bolalar mahallalari kabi yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar uchun muassasalar faoliyat yuritayotgan bo'lsa, jumladan yana chaqaloq bolalarimiz uchun 0 yoshdan 3 va 4 yoshgacha bo'lgan bolalar tarbiyalanadigan 13 ta bolalar uylari bor. Har bir muassasada turli hayot taqdiri sababli joylashtirilgan bolalarimiz ko'p. Lekin aksariyat miqdorini oladigan bo'lsak, 90% ini aytganingizdek ota-onasi bor bo'lgan bolalar tashkil qilmoqda. Ularni ichidan agarda 45%, 50% ini masalan, ota-onalik huquqidan mahrum qilingan, farzandini tashlab ketgan, topib olingan ko'chadan yoki chaqaloqlik paytida voz kechilgan bolalar tashkil qiladigan bo'lsa, baribir shu voz kechgan ota-onalarni ham xola, tog'a, qarindoshlari bor-ku. Mana shu bolalarni ota-ona tarbiyalay olmagan taqdirda ham buvi xolalar qarashi mumkin edi. Mana shu mehribonlik uyida 200 nafar tarbiyalanuvchilarning ichida demak, jahon chempionlari yashaydigan mehribonlik uyi bu. O'tgan 2018-yilda Moskvada bo'lib o'tgan futbol bo'yicha o'smirlar o'rtasida jahon chempionati bo'lib o'tganda bizani mehribonlik uyimizni futbolchi futbol jamoasi demak jahon chempioni bo'ldi. O'shanda mehribonlik uyida xizmat qiladigan har bitta xodim o'z farzandini yutug'ini ko'rgandek xursand bo'ldik. Biz o'yladik, bularni endi ota-onalari, qarindosh urug'lari kesa kerak, xabar olsa kerak, ular ham ko'rdi. Chunki buni butun jahon ko'rdi bu chempionatda. Bir necha kun bayram qildik mehribonlik uyimizda. Biz o'yladik, endi paydo bo'lsa kerak, qarindosh urug'lari paydo bo'lib qolsa kerak, afsusdadir bular deb o'yladik. Lekin bunaqa holat bo'lmadi. Hayotimizda shunday vaziyatlarga duch kelamizki, qanday yo'l tutishni, kimga murojaat qilishni bila olmay qolamiz. Shunday holatlar ro'y beradiki, yon atrofimizdagilarning yordamiga muhtojlik sezamiz. Be'tibor bo'lmang. Ota-ona nomiga noloyiq kimsalarning loqaydligi, mas'uliyatsizligi oqibatida tirik yetim nomini olib yashayotgan bolajonlarning taqdiriga befarq bo'lishga hech birimizning haqqimiz yo'q. Endi prezident qarori asosida, demak, endi juvenil yustitsiya, ya'ni bolalar ombudsmanini joriy qilish masalasi ham qaror asosida belgilab berildi. Oliy Majlis huzuridagi inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsmanning o'rinbosari bu bolalar ombudsmani hisoblanadi, ya'ni bolalar huquqini himoya qiluvchi vakil sifatida ko'riladi. Bu bo'yicha prezident vazifa qo'ygan alohida juvenil adliya bo'yicha alohida konsepsiya ishlab chiqish masalasi. Yaqin kelajakda biz ko'ramiz, demak, bolalarning huquqlarini himoya qilishga doir alohida konsepsiya ishlab chiqiladi. Albatta, bolalar ombudsmani mana shu konsepsiya doirasida faoliyatini amalga oshiradi deymiz. Demak, agarda bolalar huquqlari bilan bog'liq bo'lgan qanaqadir nizoli holatlar aynan shu ombudsman shuni hal qilishda o'zining fikrini bildirishi albatta, o'zining fikrini bildirishi kerak bo'ladi. Aynan shu bolajonlar bizning ertamiz egalari. Ertaga ular oqil, bilimli, mehribon bo'lib yurt ravnaqiga xizmat qiladimi yoki bo'lmasa, hayot yo'lida o'z o'rnini topolmay sarson kezadimi, buni bugun biz berayotgan tarbiya hal qiladi. Demak, ertamizni qanday yaratish faqat va faqat o'zimizga bog'liq.
Har birimiz ota yoki ona degan nomga erishishni istadikmi? Demak, farzandimiz oldidagi burchini hali u dunyoga kelmasidan avval his eta bilaylik. Go'dakni dunyoga keltirgach, uning naqadar azizligini tuygan holda farzandimiz jamiyatning bir bo'lagi ekanligini, ertaga aziz vatanimizni uning qo'l